Gapir, gapir tez. Man hozir telefonni oldiga dunyodagi eng mehribon insonni chaqiraman. Davron! Sen ko'p urishasan Nabiy bilan. Mani eng mehribon. Ertaga hamma o'yinchog'imni olib kelib ber. Bittasi ham qolmasin. Mana. Hammasini olib kel. Mana shu. Hammasini olib kel. Yo'q. Hammasi. Ikki marta bergan kattani ham olib kel. Sakkizinchi marta bu bermagan, man beruvdim. Xolos. Man hozir o'rnimga ishdan univerni ustun ko'radigan odamni chaqiraman. Hozir telefonni oldiga o'zini rolini ham bilmaydigan bolani chaqiraman. Bir Kamronni oldidan oladi, bir Nabiyni oldidan oladi. O'zini rolini вообще bilmaydi. Hamma bilan o'chib chiqadi. Smurf qanaqadir. Man hozir telefonni oldiga tishida armaturasi bor odam chaqiraman. Odamlarni chaqiraman. Bilasizlar kim, nima? Biz hozir o'rnimizga Eng eng zo'r mehribon, hammaga yordam beradigan qiyin vaziyatda ustoz o'rnida ustoz bo'ladigan, Ota o'rniga ota-ona. bo'ladigan, hamma narsani hammasi bilan faqat pul bermaydigan odam chaqiraman. Ayo, pul ham beradi Pul ham aytgan. beradi. 100 ming, 100 mingdan bergan aytgan. Anaqa 200 ming berdim sizga, yo. Chiroyli muzika qo'yib yuboramiz, ketdi. Onaginam. Senday yaqin do'st yo'q ekan. Man hozir kamerani oldiga eng ahil oilani chaqiraman. Gapir, gapir tez. Man hozir telefonni oldiga dunyodagi eng mehribon insonni chaqiraman. Davron! Sen ko'p urishasan Nabiy bilan. Mani eng mehribon. Ertaga hamma o'yinchog'imni olib kelib ber. Bittasi ham qolmasin. Mana. Hammasini olib kel. Mana shu. Hammasini olib kel. Yo'q. Hammasi. Ikki marta bergan kattani ham olib kel. Sakkizinchi marta bu bermagan, man beruvdim. Xolos. Man hozir o'rnimga ishdan univerni ustun ko'radigan odamni chaqiraman. Hozir telefonni oldiga o'zini rolini ham bilmaydigan bolani chaqiraman. Bir Kamronni oldidan oladi, bir Nabiyni oldidan oladi. O'zini rolini вообще bilmaydi. Hamma bilan o'chib chiqadi. Smurf qanaqadir. Man hozir telefonni oldiga tishida armaturasi bor odam chaqiraman. Odamlarni chaqiraman. Bilasizlar kim, nima? Biz hozir o'rnimizga Eng eng zo'r mehribon, hammaga yordam beradigan qiyin vaziyatda ustoz o'rnida ustoz bo'ladigan, Ota o'rniga ota-ona. bo'ladigan, hamma narsani hammasi bilan faqat pul bermaydigan odam chaqiraman. Ayo, pul ham beradi Pul ham aytgan. beradi. 100 ming, 100 mingdan bergan aytgan. Anaqa 200 ming berdim sizga, yo. Chiroyli muzika qo'yib yuboramiz, ketdi. Onaginam. Senday yaqin do'st yo'q ekan. Man hozir kamerani oldiga eng ahil oilani chaqiraman.